Assalomu alaykum, firma moder arxitektor. Loyihalash jarayonini nimadan boshlash kerak? Loyihalash jarayoni birinchi navbatda o'sha bino joylashgan hudud, ya'ni sotib olingan hudud bo'lsa o'sha joy yoki qaysidir bino buzib qurilgan bo'lsa aynan o'sha joy o'ziga borgan holda yetdan yer sifati, yer chuqurligi qanaqa, cho'kish chuqurligi, tuproqni sifati, atrofida joylashgan binolar hammasi o'rganilishi kerak. Endi asosan shahar markazlarida joylashgan binolar bo'lsa, o'shani anaqasi inobatga olinadi. Yonida atrofidagi baland binolar bo'lsa, o'shalar bu binoga qurilgandan keyin ta'sir qiladimi yo'qmi, o'shani inobatga olinadi. Agar sentralni ko'chada bo'lsa, shaharni ichki fazoviy muhitida fasadini ko'rinishi ham inobatga olinadi. Asosiy ko'rinish shu o'ng taraf, chap taraf bo'lsa, ikkita yo'lni yuzi. Asosiy yo'nalishdagi magistral ko'chalarda ma'lum bir cheklovlar bo'lishi mumkin. Umumiy fazoviy muhitni buzib qo'ymaslik uchun. Endi keyingi aniqi shu hududni atrofida joylashgan binolar asosan bino emas, umuman katta insonlarga ta'sir qiladigan narsa aeroport, shunaqa hududlar bo'ladigan bo'lsa, shovqinli hudud bo'ladi yoki ma'lum bir miqdorda bozor ham bo'lishi mumkin. Shovqinli hudud bo'lsa, uni ham inobatga ol. Agar turar joy binosi bo'lsa, unaqa joyda loyihalanmagan bo'lsa, shovqinli hudud bo'ladi. Endi temir yo'l hududi ham bor. Temir yo'l hududida poyezd o'tganda yerga ta'sir qiladigan kuchi zilzilaga o'xshab pastini yerga qimirlatadi. Binoni konstruksiyasiga ham ma'lum bir miqdorda yilda davomida ta'sir qilib boradi. Yana shunaqa joylar borki, yer qatlamida suv juda ham yaqin joy bo'ladi. Suv yaqin joyda qurilgan bino, mana bu oddiy avtomobil, yuk mashinalari o'tsa ham o'sha yerda zilzilaga o'xshab devorlarda yoriqlar paydo bo'lishi mumkin. Inobatga olish kerak. Endi agar biznes center shunaqa insonlarga xizmat ko'rsatgan joylar bo'lsa, insonlar ko'proq to'planadigan joyda loyihalagan yaxshi, harakatlanadigan ko'p joyda, chunki bunaqa joylarga insonlar qanaqadir masalalar hal qilish, biznes muammolar, bank yoki shunaqaga o'xshagan valyuta ayra boshlash shunaqa joylar bo'lsa, shunaqa gavjum joylarda bo'lsa mutlaq bo'ladi. Masalan, bankomat hozir ommalashib ketdi. Oldin bankomatdan oldin aynan bankdan plastikdan shunaqa joylarni ham inobatga olish kerak. Keyin fasad tizimida ham shuni inobatga olish kerak. Asosan ranglarida. Agar monoton rang bo'ladigan bo'lsa bino, ham yoki shu monoton jiddiylikni bildiradigan binolar bo'lsa, biznes center anaqada korporativ joy hisoblanadi. Unda asosiy kulrangdan foydalansa оценка beradigan, aksent beradigan asosiy boshqa ranglarni ham yoqqa ranglarni qo'shish mumkin. Masalan, kulrang bilan sariq rangni qo'shsa ancha mos tushishi mumkin. Bu klassik rang hisoblanadi, kulrang bilan sariq. O'shani ham inobatga olish mumkin. Umumiy funksiyalar shundan iborat, yana sog'liq bo'lsa kamitlarni yozib olishi mumkin.